Do'stlar, hammaga salom. Rasman iOS 26 birinchi versiyasi keldi. Bu Texnogo kanali. Siz esa videoga like bosib qo'ying va kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin. iOS 26 1da qanaqa o'zgarishlar bor, yengilliklar bormi desanglar, barchasini mana shu videoda sizlar ko'rib olsanglar bo'ladi va batareya samaradorligi ham oshganmi yoki yo'qmi va iOS 26 1 ga обновление qilishga arziydimi yoki yo'qmi? Barchasini mana shu videoda aytib o'taman. iOS 26 1 da ilovalarning ko'rinishi, ikonkalar sal темный roq bo'lgan. iOS 26.01 versiyasiga qaraganda 26.1 da ilovalarning ko'rinishi sal темный roq bo'lgan. Birinchisi, telefon ilovasida klavish bo'limida o'zgartirishlar kiritilgan, ya'ni iOS 26.01 versiyasida sonlarni ko'rinishi, ya'ni orqa foni темный roq edi. Endi iOS 26.1 da яркий roq bo'lgan. Mana, o'zinglar ko'rishinglar mumkin. iOS 26 da Liquid Glass kimlargadir yoqdi, kimlargadir yoqmadi. Mana, endi siz iOS 26.1 da xohlasangiz yoqib qo'ysangiz bo'ladi, xohlasangiz o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Qanaqa qilib desangiz, uning uchun siz настройка ga kirasiz. Kirganingizdan keyin экран и яркость ga kirasiz. Kirganingizdan keyin Liquid Glassga kirasiz. Xohlasangiz прозрачный qilib qo'ysangiz bo'ladi, xohlasangiz однотонный qilib qo'ysangiz bo'ladi. Lekin buni siz faqatgina xabarnomalar kelganda ko'ra olasiz, ya'ni seza olasiz. Buni zaryadkaga ta'siri bormi, ya'ni batareya samaradorligiga ta'siri bormi, zaryadka sekinroq ketadimi, ya'ni однотонный ga qo'yib qo'ysang, ya'ni Liquid Glass effektini o'chirib qo'ysak, ko'proq ketadimi desanglar, yo'q. Xohlasangiz yoqib qo'ying, xohlasangiz uni o'chirib qo'ying, batareya samaradorligiga umuman ta'siri yo'q. Uchinchi o'zgarishga keladigan bo'lsak, iOS 26.1 da ekran блокировка holatda siz o'ng tomonga suradigan bo'lsangiz, avtomatik ravishda kamera ilovasiga kirib ketadi, to'g'rimi? Buni endi siz blok qilib qo'ysangiz bo'ladi, ya'ni kirmaydigan qilib qo'ysangiz bo'ladi demoqchiman. Uning uchun siz настройка ga kirasiz. Настройка ga kirganingizdan keyin kamera ilovasiga kirasiz. Kirganingizdan keyin oxiriga tushirasiz. "Запуск камеры по экрану блокировка" degan funksiyasini o'chirib qo'yasiz. Ekran блокировка holatda siz o'ng tomonga sursangiz, umuman kamera ilovasiga kirib ketmaydi. Lekin menga bu narsa juda yam qulay va tezroq man kameradan foydalanishim kerak экстренный holatlarda. Yana bitta qulaylik tomoni, man fonarik yoqganimda fonarik o'chirish uchun yana qaytadan mana shu knopkasini bosib o'tirmayman. Yoqqanimdan keyin o'ng tomonga ozgina surib, avtomatik ravishda fonarik o'chadi. Mana shu tomonlari qulay. Kimgadir qulay, kimgadir noqulay. Xohlasangiz yoqib qo'ying, xohlasangiz o'chirib qo'ying, o'zingizga bog'liq. To'rtinchi o'zgarish, foto ilovasida ham bir dona o'zgartirish kiritilgan, ya'ni iOS 26.1 da. Qarang, iOS 26ni o'zida videoni перемотка sida, ya'ni video ko'rayotgan paytingizda siz u sekundidan bu sekundiga o'tayotgan paytingizda перемотка si juda yam katta edi 26da. Endi iOS 26.1 da esa dizayni o'zgargan, ya'ni овальный bo'lgan va kichikroq bo'lgan va juda ham qulayroq bo'lgan va темный roq bo'lgan, ya'ni ko'zga ko'rinadigan bo'lgan. Mana shunaqa o'zgarish. Beshinchi o'zgarish, iOS 26da siz будильник qo'yganingizdan keyin будильник chalinayotgan paytda ekran blok holatda siz будильник ni to'xtatib turish uchun bir dona knopka bo'lardi, to'g'rimi? Mana, endi iOS 26.1 da "Slide to unlock" degan knopka paydo bo'lgan, ya'ni xuddi iOS 4 kabi, iOS 5 kabi, ya'ni telefonni blokdan ochayotgan paytingizda o'ng tomonga bundoqqina qilib surasizku, bunda ham xuddi shunaqa qilib qo'yishgan, ya'ni будильник rejimida. Endi savol berishingiz mumkin: iOS 26.1 da batareyaga yetib berishi yaxshiroq bo'lganmi yoki yomonroq bo'lganmi yoki o'sha o'shami? Mana shu savollarga hozir javob beraman. Rozetket kanali test qilib ko'ribdi, ya'ni iPhone SE 3 поколения si, iPhone 16e, 16 Pro, 16 Pro Max, iPhone 17 ni o'zi, 17 Pro Max va iPhone 17 Pro ni o'zi va iPhone Airlarni test qilib ko'ribdi. Internetda yoqgan o'zini internetini va TikTok ilovasiga kirgan, maksimal яркость ni ko'tarib qo'ygan. Test natijalarini hozir bilan tanishtirib o'taman. Bu natijalar hammasi iOS 26.1 release candidate versiyasida tekshirib ko'rilgan. iPhone SE 3 поколения si 3 soat 47 minut tinimsiz ishlab bergan. iOS 26 da esa 3 soat 34 minut ishlagan. 13 minut ko'proq ishlab bergan iPhone SE 3 поколения si. iPhone 16 Pro 5 soat 40 minut ishlab bergan tinimsiz. iOS 26 da esa 5 soat 58 minut ishlagan, 18 minut kamroq ishlagan. iPhone Air 5 soat 59 minut tinimsiz ishlab bergan, lekin iOS 26 da esa 6 soat 29 minut ishlagan. Farqi qaranglar kattaligini, ya'ni iOS 26 ni o'zida yarim soat ko'proq ishlab beryapti iOS 26.1 release candidate versiyasiga qaraganda. Apple'dagilarni kallasi juda ham yaxshi ishlaydida. Nimaga desanglar, Air uchun alohida bitta bir power bank ishlab chiqazdi-ku. U power bankni narxi hozirgi kunda 130 dollar, 140 dollar sotilyapti bozorda. Power banklar yaxshi sotilmayapti. Давайте iOS 26.1 da iPhone Airni batareyka samaradorligini, ya'ni iOS 26.1 ni yangi versiya chiqazganimizda Air именно batareyka samaradorligini kamaytiramizda, ishlatayotgan odam biladiki, что-то nimaga, nimadir не то, zaryadka ham kamroq yetyapti. Bu uchun именно alohida power bank chiqazganku Apple, o'shani sotib olay deydi. Qarasa, sotib oladi. Apple uchun bu marketing. Tushunasizlarmi? Yomon хитрый lik qilyapti mana shu joyda. iPhone 17 ni o'zi 6 soat 44 minut ishlagan. iOS 26 da esa 6 soat 51 minut ishlagan. 7 minutga kamroq ishlagan. iOS 18.6 da esa iPhone 16 Pro Max 8 soat 28 minut ishlagan. Bu degani 1 soat farq qilyapti. Apple yomon хитрый lik qilyapti. Marketing uchun qilyapti deb o'ylayman, chunki mana 17 Pro Max chiqdi. Ya'ni iPhone 17 Pro Maxni sotib olish maqsadida yangi versiya chiqarilyapti. Именно o'sha yangi versiyani urilgandan keyin batareyka samaradorligini kamaytiryapti va bu yoqdan iPhone 17 Pro Maxlarni batareyka samaradorligini oshirib boryapti va odamlarni qiziqishini ko'proq oshiryapti iPhone 17 Pro Maxga, ya'ni sotib olishga undayapti. Umid qilamanki, iOS 26 ni hali bu versiya bilan to'xtab qolmaydi. Keyingi versiyalar chiqqanda, manimcha, bu narsalarni batareyka samaradorligini sekin-sekin oshiradi deb o'ylayman. Ya'ni iPhone 16 Pro Maxdagi ham deb o'ylayman. iPhone 17 Pro ni qarang. iOS 26.1 da 7 soat 47 daqiqa ishlab beryapti. iOS 26 ni o'zida esa 7 soat 9 minut ishlayapti. iOS 26.1 ga siz обновление qilyapsiz, 40 minut ko'proq ishlatyapsiz. Bu yaxshi natija. Lekin hamma ham iPhone 17 Pro, 17 Pro Max sotib olmaydi-ku, chunki narx-navosi juda ham baland. Chunki 1400, 1,5 ming dollardan baland. Chunki hamma ham yangi iPhone sotib olavermaydi. 17 Pro Max 8 soat 40 minut ishlagan. iOS 26 da esa 8 soat 6 minut ishlagan. Salkam 34 minut ko'proq ishlagan. Bu yaxshi natija. Xullas, mana shunaqa yangiliklar iOS 26.1 da sizlarga 5 ta yangiliklarni, ya'ni qanaqa o'zgarish bo'lganlarini ko'rsatib berdim. Qaysi iPhone'larga maslahat beraman? Ya'ni iOS 26.1 ga обновление qilishni. iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13, iPhone 14 va iPhone 15 dagilar bemalol обновление qilsa bo'ladi. Batareyka samaradorligi umuman ta'siri yo'q. Faqatgina iPhone 16 Pro va iPhone 16 Pro Max va iPhone Air va iPhone 17 ni o'zi ishlatuvchilar, ular обновление qilmasa ham bo'ladi, chunki ular обновление qilgandan keyin batareyka samaradorliklari ozgina bo'lsa ham tushgan va iPhone 17 Pro va iPhone 17 Pro Maxlar ham bemalol обновление qilsa bo'ladi. Sizlar bilan Aziz bo'ldi. Bu Texnogo kanali edi. Siz esa videoga like bosib qo'ying va kanalimga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Izohlarda o'zinglarning fikringlarni yozib qoldiringlar. Keyingi roliklargacha ko'rishguncha.